O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125.1 moddasiga ko'ra yuk tashish qoidalarini, xuddi shuningdek shatakka olish qoidalarini buzish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Tegishli ruxsatnomasiz og'ir vazinli, yirik gabaritli, xavfli yuklarni tashish va yuk bilan yoki yuksiz holdagi gabarit o'lchamlari, shuningdek, umumiy haqiqiy vazni, o'qqa tushuvchi og'irligi belgilangan normalardan ortiq bo'lgan transport vositalarida yo'lga chiqish, xuddi shuningdek, ruxsatnomada ko'rsatilgan harakat yo'nalishidan chetga chiqish, fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorda jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 6 oygacha muddatga mahrum etishga, yuk tashish uchun mas'ul bo'lgan mansabdor shaxslarga esa bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Eslatib o'tamiz, hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdori 330 ming so'mni tashkil etadi. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingizni ehtiyot qiling.